Assalomu alaykum, obunachilar. Mana bu gilamimiz toza yangi gilamlardan bor. Sochakli, ajoyib gullar ham xushro'y. Chiroyli gilam bo'ladi bu yana. Gilamimiz любой joyga tushadi. Razmerlari bor, katta razmerlari. Zo'r joylar ham xushro'y, dog'on joylarni ochib beradi. Toza moda. Bu gilamimizni kvadrat metri hisoblanadi. 120 ming so'm, 110 ming so'm kvadrat metri. Hamma razmerlari bor. Hozir gilamlarimiz arzonladi. Shu gilamimiz 120 ming so'mlik olini hozir kvadrat metrini kelsangiz 85 ming so'mdan hisoblab beramiz. Aytilgan gap aytilgandan aytib taxlab, xudo xohlasa arzon narxlarda qilib beramiz. Gilamlarni 80-90% arzonladi, kelaverasiz. Xil-xili bor. Bu yana hozirlikcha biri, keyin yana hali xudo xohlasa tashlab boramiz. Telefonlarimiz 91 437 75 54 Xivada joylashgan magazinimiz. Golo kafening orqa tarafi, o'shada kelaverishda, Qo'shibirdan kelaverishda yo'lning ustida, svetoforning yonida o'zi, tenda. Telefon bilan murojaat qilinglar, so'ranglar, hamma razmerlari bor. Dostavkalar ham bor.